Assalomu alaykum barchaga. Biz hozir sizlar bilan oldingi darsda tayyorlagan savon gullarimizdan chiroyli buket yasashni o'rganamiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladigan narsalar chiroyli mana shunaqa idish va ichini to'ldirishimiz uchun Oasis Bukek Pinoplast kerak bo'ladi. Qaysi bir sizda bo'lsa, bemalol foydalanishingiz mumkin. Agar sizda Oasis bo'lsa, u juda ham yaxshi ishlashga qulay. Agar bo'lmasa, mana shunaqa Pinoplast yoki Bukekdan foydalanishingiz mumkin. Yaxshilab kelinglar, qotirib olamiz. Agar sizda yashil somonchalar bo'lsa, mana shu Pinoplastni ustida quysangiz, Pinoplastni ko'rinmaydi va chiroyli chiqadi. Yaxshilab kelinglab olamiz, chunki biz sovunlarni joylashtirib chiqayotganimizda qimirlab siljib ketmasligi uchun yaxshilab qotishini kutamiz. Bizga kerak bo'ladigan yana bir narsa mana shunaqa provolkalar, bular gullar uchun maxsus sotiladi. Uzun bo'ladi. Mana 4-5 bo'lakka bo'lib olganman. Va bizga yana kerak bo'ladigan narsa zelilla, chiroyli zelilladan olsak, bizani buketimiz juda ham chiroyli chiqadi, ko'rinishi beradi. Bezash uchun bemalol ishlatsak bo'ladi mana shunaqa zelillarni. Zelillarimiz mana shunaqa bo'laklarga bo'linadi va provolkaga mana shunaqa qilib joylashtirish uchun maxsus tayyorlangan bo'ladi. Shunaqa qilib chiroyli qilib joylashtiramiz. Bu zelin meva buketniki, meva buket o'sha barglari mana shunaqa kichkina bo'lib ajraladi. Bemalol bizga buketlarga ishlatsak bo'ladi. Mana sovunimizni ham provolkaga joylashtirib oldik. Endi idishimizga terib chiqamiz. Mana hamma atirgullarni mana shunaqa qilib barglar bilan birga provolkaga joylashtirdik. Mana endi buketimizga chiroyli qilib terib chiqamiz. Xohlagan rangingizni tayyorlashingiz mumkin. Rang-barang atirgullardan foydalanganman. Xohlasangiz hammasini qizil yoki oq yoki aralash ranglarda qilib yasab, o'zingizni xohishingizga qarab yasab chiqasiz. Provolkani kleylab olib joylashtirib chiqamiz, chunki siljib ketmaydi, tushib ketmaydi, shuning uchun yaxshi mustahkam turadi. Atirgul piyon gullardan aralashtirib qilganman. Bu video ancha oldin olingan. O'shanda faqatgina mana shu atirgul va piyon va o'sha meva qoliplarim bor edi. Shu uchun mana shu qoliplardan foydalanganman. O'sha vaqtda menda qoliplar kam edi. O'sha bizimda bor 2-3 xil qolipdan foydalanib men bezatganman. Mana bunaqa buketlar uchun foydalaniladigan zelillar, meva buketlar, yagatkalardan foydalanib bizga chiroyli qilib bezashimiz mumkin. Mana joylashtirib chiqdim. Zelillar gullardan.
Mana qizlar bu ketimiz tayyor bo'ldi. Mana shunaqa qilib atirgullar yoki har xil gullar bilan to'ldirib bu ketni chiroyli qilib yasashingiz mumkin. Xohlasangiz shu biznes bilan shug'ullanishingiz mumkin. Ishdan bo'sh vaqtingizga yoki uy bekasi bo'lishingiz mumkin. Bemalol son biznes bilan shug'ullanishingiz mumkin yoki siz o'zingizni uyingiz uchun o'zingizga sevimli mashg'ulot sifatida ham foydalanishingiz mumkin. Like bosishni unutmang.